Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Bugungi 9-sinf geometriya darsini boshlaymiz. Mavzu o'xshash ko'pburchaklarning xossalari deb nomlanadi. Bugun biz sizlar bilan birgalikda ko'pburchaklar o'xshashligining 3 ta asosiy xossasini o'rganamiz. Dastlab o'tgan darsda mustaqil bajarishingiz uchun berilgan topshiriqlarni tekshirib olaylik. 18-masala. Agar xarita 1:50 ming masshtabda tasvirlangan bo'lsa, obod va ozod qishloqlar markazlari orasidagi masofani toping. Masalaning shartiga ko'ra, obod va ozod qishloqlar markazlari orasidagi masofa 3,7 sm ga teng bo'lsin. Bunda o'xshashlik koeffitsiyenti 50 mingga tengdir. Endi 3,7 sm ni 50 mingga ko'paytiramiz va bunda 185 ming sm ni hosil qilamiz. 185 ming sm 1850 metrga tengdir. Demak, obod va ozod qishloqlar markazlari orasidagi haqiqiy masofa 1850 metrga tengdir. Keyingi masala 18-masala. O'xshashlik almashtirishida nurlar orasidagi burchak saqlanishini isbotlang. Keling, o'xshashlik almashtirishida ABC burchak A1, B1, C1 burchakka o'tsin. Bu o'xshashlik almashtirishida B nuqta B1 nuqtaga, A nuqta A1 nuqtaga va C nuqta C1 nuqtaga o'tsin. Bu holda o'xshashlik koeffitsiyenti K A1 C1 taqsim AC ga hamda A1B taqsim AB ga va bu tenglik BC1 taqsim BC ga teng bo'ladi. U holda uchburchaklar o'xshashligining 3-alomatiga ko'ra ABC va A1 B1 C1 uchburchaklar o'xshash bo'ladi. Demak, ABC hamda A1 B1 C1 burchaklar teng bo'ladi. 18-masala. ABC uchburchak o'xshashlik almashtirishida A yulduzcha, B yulduzcha, C yulduzcha uchburchakka almashadi. Agar o'xshashlik koeffitsiyenti 0,6 ga va ABC uchburchak perimetri 12 sm ga teng bo'lsa, A yulduzcha, B yulduzcha, C yulduzcha uchburchakning perimetrini toping. Masalaning shartiga ko'ra o'xshashlik koeffitsiyenti 0,6 ga teng. Biz bilamizki, uchburchaklar o'xshashlik koeffitsiyenti ularning perimetri nisbatlariga tengdir. Demak, bu tenglikka K ning o'rniga 0,6 ni, P ning o'rniga 12 ni qo'yib, bundan P yulduzchaning 20 ga teng ekanligini topamiz. Demak, A yulduzcha, B yulduzcha, C yulduzcha uchburchakning perimetri 20 sm ga teng bo'ladi. 18-masala. Rasmdan o'xshash to'g'ri to'rtburchaklar juftliklarini toping va o'xshashlik koeffitsiyentlarini aniqlang. E'tibor bilan qarasak, A va C rasmlardagi to'rtburchaklar o'xshashdir. Bunda bu to'g'ri to'rtburchaklarning mos tomonlari nisbati, ya'ni 6 ning 3 ga hamda 3 ning 1,5 ga nisbati teng bo'lib, bunda o'xshashlik koeffitsiyenti K 2 ga teng bo'ladi. Endi esa D va E rasmlardagi to'g'ri to'rtburchaklarga e'tiboringizni qarating. Bunda ham bu to'g'ri to'rtburchaklarning mos tomonlari nisbati, ya'ni 3 ni 6 ga nisbati 2 ni 4 ga nisbatiga teng bo'lib, bunda o'xshashlik koeffitsiyenti 1/2 ga teng bo'ladi. Mana qadrli o'quvchilar, mustaqil bajarishingiz uchun berilgan topshiriqlarni ham tekshirib oldik. Endi esa ko'pburchaklarning o'xshashlik xossalarini keltirib o'tamiz. Bu xossalarni teorema ko'rinishida berib, ularni isbotlaymiz. Demak, birinchi teorema: o'xshash ko'pburchaklar perimetrlarining nisbati o'xshashlik koeffitsiyentiga tengdir. Keling, A1, A2, A3 va hokazo AN ko'pburchak B1, B2, B3 va hokazo BN ko'pburchakka o'xshash bo'lsin. U holda bu ko'pburchaklarning perimetrlari nisbati o'xshashlik koeffitsiyentiga teng bo'lishini isbotlaymiz. Haqiqatdan ham A1, A2 va hokazo AN va B1, B2 va hokazo BN ko'pburchaklar o'xshash va o'xshashlik koeffitsiyenti K bo'lsa, u holda B1, B2 tomon A1, A2 tomonning K ga ko'paytmasiga teng bo'ladi. Xuddi shunday B2, B3 tomon A2, A3 tomonning K ga ko'paytmasiga teng bo'ladi va hokazo. Xuddi shunday BN, B1 tomon AN, A1 tomonning K ga ko'paytmasiga teng bo'ladi.
Demak, B1, B2 va hokazo Bn ko'pburchakning perimetri mana bu ko'rinishda ifodalanib olinadi. Ya'ni bunda bu ko'pburchakning perimetri ko'pburchakning tomonlari yig'indisiga teng bo'ladi va yuqoridagi B1, B2, B2, B3 va Bn, B1larning o'rniga K A1, A2, K A2, A3 va hokazo K An, A1 ifodalarini olib kelib qo'yib, bu yig'indidan umumiy ko'paytuvchi sifatida K ni qavsdan tashqariga chiqarib yuboramiz va qavsning ichida A1, A2 plus A2, A3 plus va hokazo An, A1 ifodaning o'rniga A1, A2, A3 va hokazo An ko'pburchakning perimetrini qo'yamiz va bundan P teng K ko'paytiruv P1 ifoda kelib chiqadi. Demak, P taqsim P1 K ga teng bo'ladi. Ya'ni bundan kelib chiqadiki, berilgan ko'pburchaklar o'xshash bo'lsa, ularning perimetrlari nisbati o'xshashlik koeffitsiyentiga teng bo'ladi. Teorema isbotlandi. Keyingi teorema o'xshash ko'pburchaklarni bir xil sondagi o'xshash ko'pburchaklarga ajratish mumkin. Keling, A, B, C, D, E va A1, B1, C1, D1, E1 ko'pburchaklar o'xshash bo'lsin va bunda o'xshashlik koeffitsiyenti K ga teng bo'lsin. O'zaro mos C va C1 uchlardan CA, CE hamda C1, A1, C1, E1 diagonallarni o'tkazamiz. Natijada ko'pburchaklar bir xil sondagi uchburchaklarga ajraldi. Hosil bo'lgan 3 juft mos uchburchaklarning o'xshashligini ko'rsatamiz. Keling, ABC hamda A1, B1, C1 uchburchaklarining o'xshashligini ko'rsatamiz. Bu uchburchaklar o'xshashdir, chunki bularda B va B1 burchaklar teng bo'lib, AB ning A1, B1 ga nisbati BC ning B1, C1 ga nisbatiga teng bo'lib va bu tengliklar o'xshashlik koeffitsiyenti K ga ham tengdir. Unda uchburchaklar o'xshashligining ikkinchi alomatiga ko'ra ABC hamda A1, B1, C1 uchburchaklar o'xshash bo'ladi. Endi esa CDE hamda C1, D1, E1 uchburchaklarini qaraymiz va bu uchburchaklar ham o'xshashdir. Shartga ko'ra D va D1 burchaklar teng hamda CD ning C1, D1 ga nisbati DE ning D1, E1 ga nisbatiga teng bo'lib, bu tenglik o'xshashlik koeffitsiyenti K ga ham teng bo'ladi. U holda uchburchaklar o'xshashligining ikkinchi alomatiga ko'ra CDE hamda C1, D1, E1 uchburchaklar o'xshash bo'ladi. Endi ACE va A1, C1, E1 uchburchaklarini qaraymiz. Bu uchburchaklar ham o'xshashdir, chunki CAE hamda C1, A1, E1 burchaklarni qaraymiz. Bunda CAE burchak BAE hamda CAB burchaklarining ayirmasiga teng bo'ladi hamda C1, A1, E1 burchak esa B1, A1, E1 hamda C1, A1, B1 burchaklarining ayirmasiga teng bo'ladi. Bu yerda BAE burchak hamda B1, A1, E1 burchaklar tengdir. Ya'ni bu berilgan o'xshash beshburchaklarning mos burchaklari sifatida teng bo'ladi. Hamda CAB va C1, A1, B1 burchaklar ham o'xshash ABC va A1, B1, C1 uchburchaklarning mos burchaklari sifatida teng bo'ladi. Demak, CAE hamda C1, A1, E1 burchaklar tengdir. Endi AC va AE va A1, C1 va A1, E1 tomonlarini qaraymiz. Bunda AC tomon A1, C1 tomonning K ga ko'paytmasiga teng bo'ladi. ABC va A1, B1, C1 uchburchaklarining mos tomonlari sifatida AC A1, C1 dan K marta katta bo'ladi. Endi AE A1, E1 tomonining K ga ko'paytmasiga teng bo'ladi, chunki ular ham berilgan o'xshash beshburchaklarning mos tomonlari sifatida. Demak, uchburchaklar o'xshashligining ikkinchi alomatiga ko'ra ACE hamda A1, C1, E1 uchburchaklar ham o'xshashdir. Demak, biz hozirgi teoremamizda ko'pburchaklar agarda o'xshash bo'ladigan bo'lsa, ularni o'xshash ko'pburchaklarga ajratish mumkinligi haqidagi teoremani isbotladik. Endi 3-teoremani qaraymiz. Bunda o'xshash ko'pburchaklar yuzlarining nisbati o'xshashlik koeffitsiyentining kvadratiga teng ekanligi ta'kidlanmoqda. Keling, bu teoremani ham isbotlaymiz. Aytaylik, A1, A2, A3, A4 hamda B1, B2, B3, B4 ko'pburchaklar o'xshash va K o'xshashlik koeffitsiyenti bo'lsin. U holda A1, A2, A3
A1, A3, A4 va hokazo A1, AN-1 uchburchaklar mos ravishda B1, B2, B3, B1, B3, B4 va hokazo B1, BN, BN-1 uchburchaklarga o'xshash bo'ladi. O'xshash uchburchaklarning yuzlarining nisbati k kvadratga teng bo'lishini bilamiz. Demak, A1, A2, A3 uchburchakning yuzasi B1, B2, B3 uchburchakning yuzasining k kvadratga ko'paytmasiga teng bo'ladi. Xuddi shunday A1, A3, A4 uchburchakning yuzasi B1, B3, B4 uchburchakning yuzasining k kvadratga ko'paytmasiga teng bo'ladi. Va A1, AN-1 AN uchburchakning yuzasi esa B1, BN-1 BN uchburchakning yuzasining k kvadratga ko'paytmasiga teng bo'ladi. Endi esa bu tengliklarni chap va o'ng qismlarini qo'shib yuboramiz. Ya'ni bunda ko'p burchaklar yuzalarining nisbati o'xshashlik koeffitsiyentining kvadratiga teng bo'lishi kelib chiqadi. Shu bilan teorema isbotlandi. Mana qadrli o'quvchilar, ko'pburchaklar o'xshashligining 3 ta asosiy xossasini bilib oldingiz. Endi quyidagi masalani yechamiz. Perimetrlari 18 sm va 24 sm bo'lgan ikkita o'xshash ko'pburchak yuzlarining nisbatini toping. Keling, A1, A2, A3 va hokazo AN ko'pburchak B1, B2, B3 va hokazo BN ko'pburchakka o'xshash bo'lsin. Agarda biz bu ko'pburchaklar perimetrlari nisbati orqali o'xshashlik koeffitsiyentini topsak, u holda bu ko'pburchaklarning yuzlarining nisbati o'xshashlik koeffitsiyentining kvadratiga teng ekanligidan foydalanamiz. Demak, P24 ga P1 18 ga teng bo'lsa, u holda o'xshashlik koeffitsiyenti K 4/3 ga teng bo'ladi. S ning S1 ga nisbati K kvadratga teng ekanligini yuqorida isbotladik. K ning o'rniga 4/3 ni qo'yib, kvadratga ko'tarsak, ko'pburchaklar yuzlarining nisbati 16/9 ga teng ekanligini topamiz. Shuning bilan masala yechildi. Endi darslik kitobingizdagi 19-4-masalani yechamiz. Uning shartiga ko'ra, yuzlari 6 metr kvadrat va 24 metr kvadrat bo'lgan ikkita to'rtburchak o'xshash. U holda o'xshashlik koeffitsiyentini toping. Keling, ABCD va A1, B1, C1, D1 to'g'ri to'rtburchaklarni qaraymiz. U holda yuqorida isbotlangan 3-teoremaga ko'ra, bu ko'pburchaklarning yuzlarining nisbati o'xshashlik koeffitsiyentining kvadratiga tengdir. Bundan S ABCD ning o'rniga 24 ni, A1, B1, C1, D1 to'rtburchakning yuzasining o'rniga 6 ni qo'yib, 24 ni 6 ga bo'lib, o'xshashlik koeffitsiyentining kvadrati 4 ga teng ekanligini topamiz. Bundan esa o'xshashlik koeffitsiyenti K 2 ga teng ekanligi kelib chiqadi. Endi darslik kitobingizdagi 19-5-masalani yechamiz. Uning shartiga ko'ra, ikkita ko'pburchakning perimetrlari 18 sm va 36 sm ga, yuzlarining yig'indisi esa 30 sm ga teng. U holda ko'pburchaklar yuzlarini toping. Keling, berilganlarni yozib olamiz va K P/P1 ga, K kvadrat S/S1 ga teng formulalardan foydalanib ko'pburchaklar yuzlarini hisoblaymiz. Demak, P ning o'rniga 18, P1 ning o'rniga 36 ni qo'yib, bu yerda o'xshashlik koeffitsiyenti 1/2 ga teng bo'lishini topamiz. O'xshashlik koeffitsiyentining kvadrati yuzlarning nisbatiga teng ekanligini bilamiz. Bundan S1 ni S orqali ifodalab olamiz. Ya'ni S1 4S ga teng bo'ladi. Masalaning shartiga ko'ra, S plus S1 30 cm kvadratga teng. Bunda S1 ning o'rniga 4S ni qo'yib, hosil bo'lgan tenglamani yechib, S ning 6 cm kvadratga teng ekanligini topamiz. S1 esa S dan 4 marta katta. Demak, 4 ni 6 ga ko'paytirib, S1 ning 24 cm kvadratga teng ekanligini topamiz. Demak, shuning bilan ko'pburchaklarning yuzlari hisoblandi. Ya'ni bunda birinchi ko'pburchakning yuzasi 6 cm kvadratga, ikkinchi ko'pburchakning yuzasi esa 24 cm kvadratga teng bo'lar ekan. Mana qadrli o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan birgalikda o'xshash ko'pburchaklarning xossalarini bilib oldik va bir nechta masalalarning yechilishini ham ko'rib chiqdik. Mustaqil bajarishingiz uchun darslik kitobingizning 61-sahifasidagi 19.6 dan 19.9 masalalargacha bo'lgan masalalarni bajarish bo'ladi. Shuning bilan darsimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.